Assalomu alaykum, Bahodir Brat kanalining ashaddiy muxlislari va obunachilari. E'tibor bergan bo'lsangiz, kanalimizda intizomli GAI xodimlarining yaxshi olib borayotgan xizmatlarini ham namoyish etib boryapmiz. Albatta, bu tahsinga sazovor. Bugungi videomiz Buxorodagi bir intizomli GAI xodimiga bag'ishlanadi. Yo, tushundim. Siz bu yerda noqonuniy xizmat olib boryapsiz. Sizga ko'rsatilmaydi shu uchun. Mana bor, yo'q emas, hamma narsa bor, lekin ko'rsatilmaydi. Chunki bo'ldim bugunlar ya. Bo'ldi. Aytishdimi, mana shu yerga boryapsan, mana hujjating mana qo'lingda. Berishdi. Qani, tushirib berdimi? Tushirib berishdi. Siz nimaga to'xtatdingiz? Avtomashinangiz va hujjatingizni tekshirish kerak. Mana gapimga to'g'ri javob bering. Siz nima uchun to'xtatdingiz unda? Aytaman. Tekshirishchimi? Ne onda to'xtatasiz, hujjatingiz to'g'ri emas. Ha, bu yerda bitta haydovchi so'rayapti. Siz menga ertalab aldab qo'limga boshqa xaritani beribsiz, vaqti o'tganini deb. GAI xodimining bosiqligiga qoyil qoldim to'g'risi. Ayrim xodimlarga o'xshab videoga olyapti, aqllilik qilyapti deb asab qilib ayb izlashga tushmasdan haydovchi bilan tortishuv keltirib chiqarmaganiga tasanno deymiz. Bir ikkita kamchiliklar bo'lsa-da, lekin yuqorida aytib o'tilgan harakatlari hammasini yopib ketdi desam adashmagan bo'laman. Kamchilik hammada bo'ladi, buni to'g'ri qabul qilish kerak. Hozir videoni birgalikda tomosha qilamiz va albatta videoga klass bosib kommentariyaga yaxshi gaplar yozib qoldiring. Marhamat. Juda intizomli GAI xodimi ekan. Ismini Fazliddin dedi. Umr uzoq bo'lsin. Intizomi uchun men bu GAI xodimiga hamma va o'z hurmatimni bajo keltiraman va yo'llarimizda hamma va xavfsizlikni ta'minlab bersin. Ishlariga omad. Lekin inspektor men salbiy deyolmas. Ijobiy inspektor. Yaxshi, ozgina kamchiliklari bo'lganimini Siz Mardonxon Buxoro viloyati yo'llarini xavfsiz boshqarmasidan. Avtomashinangiz va hujjatlaringizni tekshirish maqsadida to'xtatdim. Qoida buzarligingiz yo'q, hurmatli haydovchi. Yo'qmi? Nima kerak? Nima kerak? Haydovchilik guvohnomasi, ogohlantiruvchi talonni, avtomashinani qayd qilish guvohnomasi. O'zingizni hujjatingiz bo'lsa. Majburiy sug'urta polisi. O'zingizni hujjatingiz ham. Qaysi hujjatingizni ko'rsatasiz? O'zingizni xizmat guvohnomangizni. Bu yerda o'tirganlik hammasini nima bor? Yaxshi ko'chdi. Siz bilan bizni o'rtamizdagi muloqot body kamerasiga olinibdi. Uzr, kechirasiz, aytib o'tishim kerak edi. Men ko'ryapman. Katta serjant Mardonov Fazliddin Faxriddin o'g'li Buxoro viloyati ichki ishlar bo'limi tomonidan berilganmi? Katta inspektori 2018-yil 18-27-dekabr. Ko'rdingizmi? Ha, bo'ldi. Endi bu yerda turish haqida. Damolish kuniga? Yo, mol charchadim. Bekorchi charchadi sizga. Turish joyi belgilagan joy qani? Butun Buxorodan bu. Nima deysiz? Butun Buxorodan bu. Buxoro shahar bo'yicha. Mana bu yerda o'tirganlar. Tushundim, bu ko'cha qani? Benaqish bilan ko'chasi. Benaqsh bilan bo'lmasmi? Orqada emasmi? Siz bu tomonda turibsiz. Nima ko'chasida? Qaysi? Qaysi nom ko'chasi? Unda aylantirgan o'pdi. Rasmga olishingizmi? Yo'q, kerak emas. Kerak emas. Bir orqasini yana bilmoqda.
Gördünüz mü? Tabii. Amal kılıç müddetini gördünüz mü? 01 neçisi tatay? Ne var? Amal kılıç müddetini. 01, 2020 mi? 2020 yıl. O tuttuk bunu mu da tatay? Müddeti o tuttuk bunu. Bugün 01, 01, 20 mi? Bugün 02, 16, 2020. O tuttuk bunu. Yo, düşündüm. Siz böyle de noqonuniy xizmat olib boryapsiz. Yo, ana bodi kamerasiga olib. Qulab soling. Joyda olib bormayman noqonuniy. Yo, sizni vaqt meni o'tish o'tgan vaqti. Yo, ertalab. Sizga ko'rsatilmaydi shu uchun. Mana bor, yo'q emas, hamma narsa bor, lekin ko'rsatilmaydi. Chunki sizni anuniz yo'q. Ne doğru düşünüyorsunuz? Ne zaman? Ne zaman? Bunda ne doğru yazılıyor? Bugün ertelabildi. Her gün ertelabildi. Bugün ertelabildi. Başka var mı? Başka harita var mı bu? Ne zaman? Başka harita yok. Ne zaman vakti ötken? Başka harita yok. Ya açık hayatı bu işaret babası. Vakti ötken ki? Şunu mu lekin. Klasörün. Mane. Haydovchilik guvohnomam vaqti o'tgan bo'lsa, cho'zdiraman, to'g'rimi? Yo nima qilaman? Cho'zdiramanmi? Agar cho'zdiraman, sizni guvohnomangiz, bu guvohnomada bu ham hujjat. Vaqti o'tgan bo'lsa, siz cho'zdirmasangiz ishga chiqqansiz. Hurmatli haydovchi. Aha. Siz to'g'ri gapiryapsiz. Men to'g'ri gapirmayman. Xo'p. Bitta narsa. Bizda avvalambor qayerga xizmatga tushimiz? Buxoro viloyat yo'llar xavfsizlik boshqarmasida. Kullik nayratda kitobida yoziladi. Ertalab yuribdi. Bo'ldimi nayrat? Ertalabga yuribnomadi. Bo'ldimi bugun nayrat? Bo'ldi. Aytishdimi mana shu yerga boryapsan, mana hujjating mana qo'lingda. Berishdi. Qani, tushirib berdimi? Shuni berishdi. Hozir bunga oydinlik kiritamiz. Endi vaqtimni olasizmi? Yo, vaqtingiz bo'lmaydimi? O'sh 5 kun bo'ldi o'zini tanishtirishga. Bitta tanishtirish hujjatingiz ham to'g'ri emas edi. Hujjatlaringizni ko'rsatasizmi? Yo'q. Nima uchun? Nima uchun de? Bu vaqt o'tgani uchun. Ha. Bor odam kelib hujjatlaringizni ko'rsatmaydi. Siz meni nimaga unda to'xtatdingiz? Nima deysiz? Siz nimaga to'xtatdingiz? Avtomashinangiz va hujjatingizni tekshirish maqsadida. Mani gapimga to'g'ri javob bering. Siz nima uchun to'xtatdingiz unda? Aytaman. Tekshirishchimi? Ha. Nega unda to'xtatasiz? Hujjatingiz to'g'ri emas ekan. Nima deysiz? Hujjatingiz joyida emas ekan, nima uchun to'xtatasiz? Bunga oydinlik kiritamiz. Siz hozir aytasizki, boshingizga telefon qila olasizmi? Qiling. Aytdingki, boshliq keling, mana shu odamni hujjatini tekshiring deb. Yo, boshliq shart. Chunki boshliqning aybi-ku bu. Boshliqning aybi, boshqa kishi kelmasin mana oldimga. Tushundingiz-a? Tushundim. Telefon qiling boshligingizga. Boshliq sizni Amirda bitta haydovchi so'rayapti. Siz menga ertalab aldab qo'limga boshqa xaritani beribsiz, vaqt o'tganini deb. Yo, aldan emas, bu Ashifka qilgan buni. Ashifka, bo'pti, ketaman endi. Ketamanmi? Rahmat. Alo. Bu voqea 2020 yil 16 fevral kuni bo'lib o'tdi. Ertalab soat 10 edi, men yo'lga chiqib o'z yo'nalishimda borayotganimda bir xodim meni to'xtatib hujjatlarimni so'radi. So'radim, nima uchun to'xtatding? Hech qanday qonunbuzarligim yo'q. Oddiy shu, faqat hujjat tekshiraman. Hujjatlaringizni tekshiraman, qo'yib yuboraman dedi. Hay bo'pti. Men unda o'zini oldim hujjatlarini so'raganimda hujjatlari guvohnomasi joyida ekanu, lekin dislokatsiyasida burni to'g'ri. Dislokatsiya 20 yilni 1 yanvarida berilgan. Lekin men unda so'ragan paytim u aytdiki, ertalab naryad bo'ldi. Naryadda mana shu qog'ozni berishdi, mani boshlig'i shu qog'ozni berib mani ishga chiqardi dedi. Shundan keyin men so'radim, qayda turibsan? Bahodir Naqshband ko'chasida, lekin u turgan ko'cha Zulfi ko'chasi edi. O'zini yana ko'chani ham hatto turgan yerini nomini ham bilmas ekan bu xodim. Lekin men umid qilaman, inspektor xodimlari o'zlarini tajribalarini yana oshirishadi va haydovchi bilan inspektorni bo'lgan bir-birovlarga hurmatlarini yana oshirishlarini so'rayman. Umid qilamanki, xodimlar
kitoblarni yaxshi o'qib, har bir haydovchini shunchaki to'xtatmasdan emas, shunchaki to'xtatib, hujjat tekshirib, haligi vaqt o'tkazishdan ko'ra, undan ko'ra bizni yo'llarimizdagi xavfsizlikni ta'minlashlarini xohlayman. Qonun hamma uchun bir, unga hammamiz amal qilishimiz kerak, biz haydovchilar ham, inspektorlar ham. Bundan keyin har bir xodim o'z faoliyatini olib borayotgan paytida albatta o'z hujjatlarini to'liq qilib, ish faoliyatini olib borsa, nur usti ano nur bo'ladi va buxorolik inspektor xodimlariga hamma vaqt bizni yo'llarimizda xavfsizlikni yanada ham yaxshi ta'minlab berishlarini so'rab qolaman. Ikkinchi marta men yana shu joydan o'tayotgan paytim ataylab yonida to'xtadim. Bu berilgan vaqt ekan dislokatsiyani. Bu amal qilish emas, berilgan vaqti. Unda berilgan bo'lsa, ne unda ertalab manariyatdan mana shu qog'ozni olib chiqdim deysan. Shu gapni aytgani uchun bu aynan bir soat o'tib yana o'sha joyda turibdi bu xodim. Yana u bu kimga protokol yozayotgan ekan. Endi indamadim, ma'lumladimki, ushbu xodim bu xatoligini to'g'rilab, borib dislokatsiyasini yangilatib, yana o'z ish faoliyatini yana to'g'riroq davom ettirishni xohlab qolardim. Ushbu xodimga mani maslahatim, hamma vaqt o'z ishingizga loqaydsizlik qilmang va hamma vaqt o'z hujjatlaringizni to'liq qilib, bizga o'xshagan haydovchilarni to'xtatib, hujjatini tekshirishini so'rab qolaman. Haydovchiga respekt deyman, haq-huquqlarini qonuniy asosida talab qilib, inspektori har bir hujjatini ko'rib chiqdi. Inspektor ham yomon emas, yaxshi. Lekin o'sha dislokatsiyasi noto'g'ri berilganini o'zi bilmadi, qarab olmagan o'sha chislalarini. Lekin o'sha ko'cha yozilganmi, yozilmaganmi, shu narsizroq bo'lib qoldi o'sha yerda turishi. Boshliqqa chaqirtirasiz degandan keyin olib yuzasidan kechirim so'rab anaq qildi, oq yo'l tiladi. Haydovchi haq-huquqini yaxshi bilgan. Inspektorini ozgina beparvoligi bo'lgan deb o'ylayman. Keyin to'xtatganda, hujjat tekshirish deb yana avtomobilni ham tekshirishdi. Men avtomobilni tekshirish texasmotor qiladim u. Nima holatda tekshiradi? Bitta to'xtatishda ikkita holatni gapiradi. Mana mana shu yerda xatosi bo'lyapti va qo'lida dislokatsiyani noto'g'ri. Har kuni beradi deyishdi. Mana oldingi videoda 1 yilga bo'ldi. Bu har kuni beradi. Lekin chislasini o'sha noto'g'riligi ko'rinadi. Haydovchi o'zi haq-huquqini talab qilganidan keyin ko'rsatmayman. Dislokatsiya noto'g'ri, o'sha noto'g'ri berdi yoki boshlig'ingni shu bergan boshlig'ingni chaqirtir degandan keyin odob saqlagan holatda oq yo'l tiladi. Boshidan body kameraga syomka bo'yotganini aytmadi. Keyin darrov to'g'rilab body kameraga syomka bo'yotganini mana baribir aytib o'tdi, kechirim so'radi. Darrov ogohlantirmagani body kamera syomka bo'yotganini. Lekin inspektor men salbiy deyolmas, ijobiy inspektor. Yaxshi, ozgina kamchiliklari bo'lganimini ertalab o'qiganda o'sha hujjatiga e'tiborliroq bo'lishi va body kamerani ishlayotganini darrov ogohlantirishi va ikkita maqsadda to'xtatilmagani, ya'ni ham hujjat, ham avtomobil tekshirish. Mana bu ham noto'g'ri. Sal shu taraflarni ozgina to'g'rilasa, yomon inspektor emas, ozgina mayli. Ish bor joyda kamchilik bor, kamchilik ko'zingizda bo'ladi, lekin shu inspektor ish faoliyatini shu yerda to'xtatib, qaytib borib, dislokatsiyasini to'g'rilab kelgan bo'lsa kerak degan umiddamiz.